Assalomu alaykum, hurmatli Narx Navolar kanalimiz obunachilari, hurmatli mijozlar. Bugun sizlar bilan birgalikda Surxondaryo viloyati Denov shahridan motoblok, ya'ni motokultivatorlar narxlari bilan tanishib o'tamiz. Xo'p, manzil Denov shahrida joylashgan, Sovetskiydan yurib kelinadi. Mana Tarabazani ro'parasida joylashgan mana Inko do'kon. Tepamizda mana Bebel City yozilgan, shuni birinchi qavatidagi Inko do'kondan narxlar bilan tanishib o'tamiz. Assalomu alaykum qadrli mijozlarimiz. Bo'lsin xalqimiz bo'lsin, xalqimiz uchun eng yaxshisi alosini sotishga, olib kelishga harakat qilamiz. Mijozlarimiz uchun hozir eng ko'p hadoy sotiladigan 7 otquchilik, salarkalik, benzinlik, 9 talik, 15-18 otquchilik motokultivatorlarimiz qo'ldan kelgancha obzorni qilib beramiz. Bo'lsin xalqimiz uchun klassik 173 gelik kapotida ochiladigan varianti. Sifatlari uzar, starterlik bo'ladi. 410 balon, 4 qatorli frezerlari bo'ladi. Soatiga 708 gram salarka xarajat qiladigan klassik firmani 173 motorlik, kalitga o'taladigan farali variant dizel motokultivator bizning mijozlarimiz uchun bemalol 5.8 ming so'mdan xarid qilsalar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor, yodingizdan chiqmasin. 5.8 dan qilib beramiz. Endi navbat Takara brendi. Mana 173 motor ko'rishingiz mumkin. Sifat kachестволari juda yaxshi. Yonida ko'rasiz, Yaponiya texnologiya Takara Energy Eco. Eco degani ekonomiy variant hisoblanadi. 173 dizelni komplektiga mana bunaqa o'ziga prikladkalari bor. Qo'shimcha 1-2 yildan kerak bo'lib qolishi mumkin. Baribir hozir salarkalarimiz ko'p notoza. Baribir 2-3 yilga bir prikladkani almashtirsangiz yaxshi bo'ladi. Narxga keladigan bo'lsak 5 million so'mdan bizning fillalarimizni xarid qilsangiz bo'ladi. Baloni satellitlik bo'ladi. 90 gradusga bo'ladigan 4 qatorlik bo'ladi. 90 gradusga 410 balon. Endi navbat Avangard brendimizni bemalol 4.900 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. 173 motor, sifat kachестволari juda yaxshi bo'ladi. Soatiga ikkalasi ham 173 motor bo'lgani uchun 708 grammdan salarka xarajat qiladi. Lekin salarkalik traktor bilasiz, qizishi juda kam bo'ladi. Ish unumdorligi juda sifatli, samaradorligi juda kuchli bo'ladi. Dizel motokultivator olsangiz, benzinli so'ragan mijozlarimiz uchun Euro modelimizdan kelgan vazircha filtrlari bor. Sifat kachестволari juda yaxshi. 3 non, 3 tasi bitta filtr, 410 balon, faralari ham bo'ladi. Kilogramlari 105 kilogramlik bo'ladi. Euro 7 ga 7. Narxlari keladigan bo'lsak, 4.200 ming so'm bizning fillalardan xarid qilsangiz bo'ladi. Sifatlari juda yaxshi. O'zimizda Jaydari, Rossiyski eng ko'p sotiladigan, trendga chiqqan, bozorlarda banglatgan eng zo'r traktorni narxini chegirma asosida qilib qo'ydik. Zver motokultivatorimiz avtomat korobka bo'ladi. 3 vaznusha filtri bor, faralari bo'ladi. Soatiga 600-650 gram benzin xarajat qiladigan 410 balon, 4 qatorli frezerlari bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, bizning fillalarimizdan 3.8 ming so'mdan dastavkasi ichida xarid qilsangiz bo'ladi. Eshityapsizmi? Dastavkasi ichida 3.8 ming so'mdan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Xuddi shu zverimizda kelasiz. Shuni o'tib qaraysiz. 5 fara. Bu faralik, bu farasiz. Kilogramlari 93 kilogram. Faralik ham farasiz ham. Motokultivator bitta narsasiga ahamiyat qilasiz. Eng ko'p sotiladigan zver bo'ldi. Nima uchun zver sotilyapti? Hamma traktor vajohati katta bo'lgani bilan kilogrammi 75-80 kilogramda bo'ladi. Motokultivator qancha kilosi og'ir bo'lsa, motor korobka ichidagi jihozlar sifatli, original, yaxshi narsalar joylashtirilgan bo'ladi. Mashinani ham bilasiz, germanskiy qimmat mashinalar, Mercedes mashinalari. Oddiy misol SL eng oddiy modelini olsangiz ham tonnasi 1 tonna, 1,5 tonna bo'ladi. Oddiy misol o'rtacha обычный mashinalar 708 1 tonna atrofida, ular 1,5 tonna atrofida bo'ladi. Sifatli mahsulot terilgandan keyin mashinani kilosi og'ir keladi. Motokultivatorga xuddi shunday Giza, Porsche karburator, liboy detali yaxshi sifatlisi qo'yilgan. Shuning uchun обычный boshqa motokultivatorga nisbatan 7-8 kilogram og'irroq hisoblanadi. Shuning evaziga sifati, kachествоsi, davomiyligi, uzoq muddatga ishlatishingiz juda yaxshi bo'ladi. Soatiga 700-750 gram benzin xarajat qiladi. Narxi keladigan bo'lsak, faraligini 3.8 ming so'm, farasizni 3.600 ming so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga qilib beramiz. Sifatlarga gap bo'lishi mumkin emas. Olsangiz baraka topasiz, mazza qilib ishlatasiz. Endi navbat Rekord original brendimiz. Ko'rsangiz bo'ladi. Pachiniklari bor, 90 gradusga buriladigan.
frezerlar bo'linadigan frezer bo'ladi. Moy datchiklari bor. Baklari 5 litrlik bo'ladi. Korobkalarga rekord deb o'yib yozib qo'ygan. Kilogrammlari 88 kilogramm bo'ladi. Sifatlari juda yaxshi. Bo'lsa xalqimiz uchun bo'lsin, mijozlarimiz uchun 3.600.000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavkalarga chiqib beramiz. Sifatlari juda yaxshi, baraka topasiz. King Max firmani hamma biladi. Dijoklari bo'yicha butun jahonga tanilib bo'lgan original firma hisoblanadi. 408 ballon bilan jihozlangan, 170 kilogrammlarga keladigan bo'lsak 75 kilogrammlik motokultivator, sifatlari juda yaxshi. Narxlarga keladigan bo'lsak 3.500.000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida qilib beramiz. Avtomat korobka, sifatlari juda zo'r, 4 qatorli frezerlari bo'ladi. Endi kilolar oldi tomonga o'tamiz. Salerkalik traktorlarimiz narxlarini tashlaymiz. Excalibur bilasiz, dizel traktorlar qiroli hisoblanadi. LED faralar bilan jihozlangan. 512 ballon, satelitli 90 gradus bo'ladi. 186, 192 modellari bor. 186 16 kuchuk hisoblanadi. 13 ta bozor sotishadi. 186 narxi 8 million so'mdan, 192 esa 9 million so'mdan dastavkasi ichida xarid qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Sifat kачестволari juda yaxshi. Mazza qilasiz. Dizelnisi 186 dizellarimiz bor. Kromek firmaniki. Narxi 8,5 million so'mdan. Dizel kalit o'taladigan 512 ballon bilan sifat kачестволari juda yaxshi. Soatiga 1 litr salib xarajat qiladi. Avangard 190-92 modellarimiz bor. 15-18 ot kuchliklari. Narxlari 90'ını 8.000 so'm, 92'sini 9 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavkasi chiqib beramiz. 612 ballon, 5 qatorli frezer, sifat kачестволari juda yaxshi. Kilogrammga keladigan bo'lsak 150 kilogramm og'irlikda, davomiyligi, sifati juda yaxshi bo'ladi. Olsangiz xudo xolasa baraka topasiz. Akkumulyatorlar mana gelikli akkumulyatorda, katta akkumulyatorlardan foydalangan. Ertaga bemalol zakka qo'ya olasiz. Endi kinoda traktorlarni assortimentchida bo'lgani uchun Samuray firmaniki. Samuray bilasiz, eng kuchli brendlardan, firmalardan bir qator yuradigan kilogrammlarni ko'rsangiz bo'ladi. 150 kilogrammlik, haqiqiy 177 9 ot kuchini, 612 ballon, haqiqiysi narxi keladigan bo'lsa bizning fillardan 6.200.000 so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Sifat kачестволariga gap bo'lishi mumkin emas. Motokultivatorda xurozi bo'ladi. 7 ustuni korobka. Ertamayim bemalol rotini jatga qo'ysangiz bo'ladi. Spe jatga tushmaydi, rotini jatga tushadi. 7 og'irligi 128 kilogrammlik traktor. Narxi keladigan bo'lsak bizning fillardan 6 million so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Sifatlari vashim zo'r, 7 ustuni korobka, 612 ballon starterlik bo'ladi. Soatiga 901 litr xarajat qiladi. Korobkasi katta, erta rotini jatga qo'ysangiz ham bo'ladi. 7 ga 9 149 kilogrammligimiz ham bor. Bu ham Xromiki firmaniki. Narxi keladigan bo'lsak 6.800.000 so'mdan qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimizgacha bor. Diamond firmani 190 15 ot kuchlik motokultivator kelgan. Bular bestator hisoblanadi. Narxlarga keladigan bo'lsak, bestator modelimiz O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichiga 190 ni 7 million so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. 190 15 ot kuchlik bestator farali modeli 7 million so'mdan kelaverasiz. Soatiga xarajati yo'q emas, sifatli, moshina ketadigan narsa. Zirlarimizni aytdik. 3.800.000 so'm faraligi, 3.600.000 so'm bes fara bo'ladi. Bundan tashqari 7 ga 9 Xromiki 7 ga 9 ballonlar satelitli bo'ladi. Tribarnon vazncha filtrlari bor. Narxi keladigan bo'lsak 6 million so'mdan dastavkasi ichiga qilib beramiz. Sifatlari juda yaxshi. Endi kinolar kelib o'tib Avangard 177 9 ot kuchlik salerkamiz. Narxi keladigan bo'lsak 7.300.000 so'm dastavka qilib beramiz O'zbekiston bo'ylab. Avangard 173 haqiqiy salerkan 9 ot kuchligi. Esingizdan chiqmasin. Xalqqa bo'lsa bizga bo'ladi. Savdosi kelyapti, ko'ryapsiz. Tushib ketdi. King Max bilan ko'rishingiz mumkin, marhamat. 177 9 ot kuchligi ham bor. Narxi keladigan bo'lsak 9 ot kuchligini 5.600.000 so'm. 9 ot kuchlik, bestator 5.600.000 so'm. 190 15 ot kuchlik bes kapotini bizning filiallarimizdan 6,5 million so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Bes kapot, bes fara 190 512 ballon. Narxi eshitding? 6,5 million so'm. Mazza qilasiz. 512 ballon, burası ballonlarni hali bolalar terish uslub qimmat 5 qator frezerlar bo'ladi. Bemalol shu mahsulotlardan kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqarasiz. Bo'lsa xalqimiz bilsin, dastavka sizlar uchun bor.